Taroz. Namini Ay, yu. Nima uchun qo'polsiz? Romantikizm yo ozgina romantikroq bo'ling. Romantik bo'lsam yoqaman sanga? Ha. Charos. Ko'zimga qo'lingizni tiqib oling. Nimaga? Sizni bu go'zalligingizni ko'rishga ko'zlarimni haqqi yo'q. Only you. Butun dunyodagi qumlarni bir joyga yig'ib, bittalab sanasangiz nechta chiqsa, men sizni shuncha sevaman. Only you. Bu ham romantikami? Emas. Voy, nima qolib ketdi? Niagara sharsharasini nomini Shildir Shildir suv qo'yib qo'ydim. Nimaga? U sharshara nomiga nomunosib. Sharshara nomiga sizni sochingiz munosib. Endi mani sochimni sharshara deb chaqiringlar. Charos. Menga o'zing turgan joydan lokatsiya tashlab yubor. Nimaga? Ko'zlaringda o'zimni yo'qotib qo'ydim. E, siz romantika qilmang, romantika qilishni ham oshirib yuborar ekansiz. Oldingi Abbos bo'ring. Oldingi Abbos yaxshimidi? Unda mana buni yuv. I'm a fireball.